Assalomu alaykum do'stlar, yaqinlar kanalimiz a'zolari. Bugun 23-may 2026-yil Farg'ona viloyati Vodil tumanidan kelgan Laboga chiroyli bo'lgan tunikani o'rab oldik. Mana Laboni atroflariga tunika o'radik. Yollariga shumkalar yopishtirib, mana bu joylari konteyner pollar bo'lgan. Mana Teleflex shumkalarni ko'rsatishlar, yollarigacha pollar shu izolyatsiyalar bilan ichiga puke, tagigacha 1,5 sm qaytgan holatda bo'ladi. Atrofiga shunaqa holatda bo'lgan. Mana taglarida samolyot zakolotkalar yo'q. Alohida poliga rezinka, yoniga sandiq, tomiga bagaj, orqasiga dugalari va poliga choksiz tunikalari bor. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, mana bu raqamlarga bemalol telefon qilishingiz mumkin. Mana shu nomerlar qasddan ishlaydi. Manzilimiz Farg'ona viloyati Bog'dod tumani, Bordon qishlog'i, svetofor yaqinida bo'ladi. 1 soat 1,5 soat xizmat beramiz. Kamchiliklar yozinglar, kuzatishni davom etinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.